Assalomu alaykum aziz birodarlar. Alloh kuningizga xayrli va barakotli bo'lsin. Mana Changan Estar Bembel fullovi pozitsiyasi. Mana fullovi pozitsiyada kameralar bo'lmaydi. Oddiy pozitsiyalarga mana kamera register qo'yiladi. Xo'p, balonlar. Mana 175 ga 60 15 talik. Şunaqa sakatiskada bo'ladi. Havolat uylari ana. Yangi pozitsiyada shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Orqa ko'rinishi. Orqa kamerasi bu full pozitsiyada bo'lmaydi. Oddiy prostoyda u qo'yiladi, registrator qo'yilib, monitor va kamera qo'yilib kelinadi. Xo'p, mana orqa ichki saloni. Ularga e'tibor berasizlar. Salon shunaqa bo'ladi mana. E'tibor berib nima qilasizlar? Kamera qo'yish muammo emas. O'zimizda registratorlar, registrator sotiladi. Mana registrator qo'yilib, qo'ymasa bo'ladi. Asosan mana oldi ko'rinishi, ichi yashil yuritilgan va kamera mana shunday bo'ladi, yangi pozitsiyalarda. Oxiri full pozitsiyada. Elektropaket. Afishkalari. Lata, nimalari, materiallik. Hozir ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. O'tirganingizda mana o'ng qo'l chap qo'l tomoningizda elektr paketlar bo'ladi. Mana bu yon boshlar, mana plastmassa. Plastmassa, bu plastmassa. Plastmassa, endi arzon mashina ham yo plastmassa bo'ladi. Bu yerda mana oynasi bo'lmaydi ularda ham. Bu tomonda mana bor ekan. Sveti bor. Hop. Orqa ko'rinish. Ko'rib turibsiz. 5 minut. Xo'p. Mana bu RMDsi. Xo'p. Multimedia faralariga. 18 ming. 2022 yil, mana 18, mana kalitda mana. Bitta zapaska. Bitta mana klimat kontrol bo'ladi, mana. Monitor, mashin monitordan bilasiz. Hop, yonda mana mashina. Xo'p, bu mana 76 km yurgani. Bu mashina yangi, hozir mana zaryadga ko'rinishi. 12.7 100 km ga rasxoti. Rekuperatsiya holati mana u 160 gacha yuradi deydi. Bu o'zasi 120 gacha yuradi. Hozir mana yurishga tayyor, parkovkada turibdi. Mana hozir taxometr bu rasxot. 20dan mana 100 gacha rasxotni qiladi deyapti. Bu 60 largacha bo'lsa kerak. Rekuperatsiya orqaga qaytadi. O'zini o'zi rekuperatsiya qilib zaryadga qilish nimasi qobiliyatga ega. Bu mashinada ham bor. Xo'p, bu klimat kontrollar ekan. Men ventilyator, konditsioner ham yo'q bor mana. Radioga o'chish. Hozir ventilyator. Ventilyatorlar. Sensorlik ekan mana. Bu salonda holati. Ovozlar avarinka. Bu RND mana. Metro mana orqaga yuradi. Drayv ketdi. Bu sport rejim. Ha, parkovka mana. Ruchnoy tormoz. Hop, bari kichkinagina barchasi bor. USB-si bor ekan. Hop. Qo'yadigan joylar, baklashga qo'yadigan joylar. Xullas mana full pozitsiyada mana shu oq bo'ladi, mana shu yashil yuritilgan bo'ladi. Mana. I monitordan ajratib olasizlar. Monitor mana shunaqa holatda bo'ladi. Oldingi pozitsiyalarda radio bo'lgan, monitor mana bu alohida bo'lgan, mana bu bo'lmagan. Mana yerda radio bo'lgan, keyin peredelka qilishib, radioni o'rniga to'rtchi monitor qo'yishgan. I kamera ham o'rnatilgan. I monitor qo'yilgandan keyin mana ruscha, inglizcha. I unisini ham
Alda orqa kamerayam o'rnatilgan qo'shimcha qilib. Shuning uchun kamera qo'yish muammo emas. Mana bu yerga registrator olib qo'ygandan keyin orqaga oldiga registrator samsa bo'lib qo'yiladi. Shuning uchun bu arzimagan pul turadi. O'zimizni mana Sergeli mashina bozorida, mana u bozorda tayyor sotiladigan registratorlar bor. Tepalari yumshoq. Yaxshi mashina tavsiya qilamiz. Endi hozircha narxi 18 ming. Hozircha. Yana kelishsa bo'ladi. Men telefon qilinglar, ozgina 50-100 dollar o'tib beriladi xolos. Anaqa ko'p emas. Kelishsa bo'ladi desa 1000-2000 deb tushunmaylar. Shunaqa holat. Demak, ko'rasizlar. Yoqsa mana 310 yuradi kilometrini deylik. 310 kilometr yuradigan model. Juda yaxshi, shahar ichiga yaxshi. Endi hozirgi Andijonlarga, Voxalarga ham hozir yursa bo'ladigan holat bo'lib qoldi. Sababi yo'lda zapravkalar bor. Bemalol zapravkalar qilib, yo'ldan to'xtamasdan ketsa bo'ladi. Murojaat qilib 9349 5267 Telegramimiz elmobil jihoz. Assalomu alaykum.